Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Uragan brendidan devor kesadigan apparatimiz do'konimizga yetib keldi. Bugungi video обзор larimizda shu apparatimiz haqida qisqacha ma'lumot berib, narx-navolari bilan sizlarni tanishtirib o'tib ketamiz hamda ichidan nimalari chiqadi, ishlash jarayonlarini video davomida ko'rishlari mumkin. Bo'lmasa boshladik. Uragan brendidan original devor kesadigan apparatimiz. Apparatimiz 40 santimetrgacha bo'lgan devor, beton plitalaringni kesishga mo'ljallangan bo'ladi. Motorlarining quvvati 8 kilovatlik motorlar bilan jihozlangan. Reduktorlari ham katta bo'ladi. Регулировка larini ikki tomonlama bemalol регулировка larini qilib foydalanaverasizlar. O'zini original pichoqlarini o'rnatib qo'yganmiz. Original armazli pichoqdan bo'ladi. Ko'pchilik ustagalarimiz so'raydi, bu apparatni olgandan keyin pichoqlarini qayerdan topamiz, buni pichog'i yedirilib ketgandan keyin kim sotadi deydi. O'zimiz shu pichoqlardan do'konimizga olib kelib qo'yganmiz. Agar pichoqlari yedirilib ketib, ishlashga yaroqsiz holga keladigan bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilsalaring, o'zimiz доставка ko'rinishida chiqarib yuboraveramiz. Endi ichidan nimalari chiqadi, shuni birgalikda ko'rib o'tib ketamiz. Birinchi o'rinda garantiya qog'ozlari chiqadi. Garantiya qog'ozlariga 6 oygacha garantiyalarini yozib beramiz. Hamda o'zini ключ lari, запчасть lari, o'zini filtrlari, suv filtrlari, shlankalari, ikki xil shlankasi bo'ladi. Hamda o'zini xomutlari, mayda-chuyda narsalari chiqadi. Apparatimizda o'zini suv nasozlari bo'ladi. Suv nasozlarini shlankalarga ulab qo'ysalaring, apparatimizda o'zini armazlarini suvlab berib turadi hamda changitmasdan juda ham chiroyli hollarda kesishga mo'ljallangan bo'ladi. Apparatimiz releli variantda bo'ladi. Avtomatik devor betonlaring qisiq qoladigan bo'lsa, avtomatik tashlaydi. Shu relega ulab qo'ysalaring, bu narsamiz ham suv nasos, ham rele vazifasini bajarishga yordam beradi. Apparatimizda narxiga qiziqmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun video tagida nomerlarni qoldirganmiz. Aloqaga chiqib заказ berishlari mumkin. Narx-navolari, to'liq ma'lumotlari telefon orqali bo'ladi. Apparatimizda ishlash jarayonlarini ko'rishlari mumkin. Ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar.